Ko'pchilik mendan maslahat so'raydi-da. Gap yo'q, men so'raganlarga maslahat beraman. Pul so'ramayapti-ku, zato to'g'rimi? Endi meni maslahatim, masalan, kimdir yeb ichib o'tirgan bo'lsa, sekin odob bilan yoniga bordi, shayton sherigi bo'lmasin deb birga o'tirib yeb ich. Ha. Agar kimdir mehnat qilayotgan bo'lsa, ishlayotgan bo'lsa, yo xalaqit qilma. Ket oldan iloji bo'lsa. Ha, nima qilasan, ishlayotgan odamni xalaqit qilib uni chalg'itib nomard. Keyin biron bir joyga, bir kafe, restoran, bir choyxonaga bormoqchi bo'lsang, yo bir o'zing borma, bironta sherik bilan bor. Ha, yeb ichgandan keyin senda pul bo'lmasa, to'laydi-da baribir. Ha. Keyin mana biron bir davlatda o'tirgan bo'lsang, iloji boricha ko'proq ye, hammadan ko'p san ye. Bas, qancha tiq. Chunki dasturxonda bu narsa qolib ketsa isrof bo'ladi-da, nomard. Keyin seni mana bu ko'z och, jimot, past desalar xafa bo'lma. Yo'q. Ular seni hali ko'tligingni bilmaydi-ku. Ha, hozircha mana shu maslahatlarga amal qilib tur. Keyin gaplashamiz, xo'p? Davay.